Salom alaykum, ada. Keldimmi o'qishdan jalla? Bacham keldi-ku. Bacham o'qishdan kelibdi. Xotin, choy damla. O'qishdan keldi bacham. Ya mana o'qishdan kelibdi, mana hozir choy. O'tir bacham. Nima uni ko'tingga qurtingmi? Yo, ada, menga unaqa o'tirish noqulayda, jalla. Mana bacham. Normal o'tirsa bo'ladi-ku mana. Odamdak mana. Mana bitta choy iching bacham. Muzda energetik energetik yo'qmi, ada? Suvda nima qilaman buni jalla? Choy shirin ekan, ada. Sochingizni nimaga o'stirdingiz bacham? Ada, bu stilda qabristanskiy jalla. Stil? Endi mani bacham o'xshadingiz bacham. Saymi mana? Endi tuppa tuzuk odam, odam bachasi bo'lding-da bacham. Endi hozir kiyimingni almashtirib chiqasan, yerda ishlaymiz, saymi? Tushunmadim, ada, nima deyapsiz? Men bu yerga ishlash uchun kelmadim, dam olish uchun keldim jalla. Dam olish uchun? Endi mani bacham bo'ldingiz-da mana. Malades ana. Dada deqan bacha? Ada jalla. Bosh harfiga D ni qo'sh. Adaga bosh harfi D. Dada bo'ladi. Dada deqan? Ada jalla. Dada yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Uydagilar, o'zingiz qandaysiz? Uzr, ming bor mendan o'tdi, meni kechiring. Ana endi mani bacham o'xshading jalla.